navbatdagi misolimiz uchinchi misol bizda berilgan shaklda berilganlarga ko'ra xni toping deyapti. xo'sh demak mana shaklda alohida katta qilib chizib oldik chunki biz asosan tu shakllar bilan ishlaymiz xo'sh bu 50 gradus bo'lsa bu 130 gradus bo'ladi sababi qo'shti burchak yig'indisi 180 gradusga teng chiqish kerak demak mana bu burchagimiz 2 m gradus bo'layotgan. 2m gradus mana burchagimiz esa 2n gradus va o'shanga eksit qo'shadigan bo'lsangiz sizda 180 gradus kelib chiqish kerak ya'ni uchurchak ichki urchak ya'ni bu bu hamda bu endi ikkinchi tomondan bizda mana bu yerga qarasangiz kichkina uchurchak hosil bo'lgan ya'ni mana m gradusga n gradus qo'ysangiz m gradusga n gradus qo'ysangiz bir yuz o'ttiz gradusni berish kerak ya'ni bir yuz o'ttiz gradusna ham qo'shsangiz deganim teng ellik bir yuz sakson gradusn berishi kerak tushunarli emga eni qo'ysangiz keyin bir yuz o'ttizni qo'shsangiz uchburchak ichga o' bir yuz saksonni berish kerak mana bu kichkina uchburchak uchun xo'sh bu yerda m gradus qo'shilgan ng gradus toplaia bo'lsangiz ellik gradusga teng ekan yuqoridan mana ikkalasidan ham ikkani chiqarib yuborsangiz natijada ikki m gradus grad, grad, plus n gradus plyus x gradus teng bir yuz sakson graduslga kelib chiqadi endi m plyus n sizda bor 50 gradusga teng demak 2 kopaytiri ellik gradus qo'shilgan x gradus teng 180 gradusga demak x gradus topadigan bo'lsangiz, bu 100 bo'lar ekan bu yoqqa qarshi o'tts 80 gradus demak to'g'ri javob 80 gradus ya'ni e variant navbatdagi misolimiz 4-chi misol bizda ab kvadrat s teng tomonli uchburchak va b s bo'lsa b f burchak toping deyapti ya'ni mana b burchagimiz Xo'sh, alohida chizma qilib olik chunki liseyda asosan chizma bilan ishlaymiz o'shaning uchun demak bu teng yonli teng tomonli bo'lgani uchun bu burchagimiz kela demak chizmani alohida olaik mana mana shuni o'zida ishlayveramiz xo'sh mana bu demak 60 gradusga teng bo'lar ekan mana bu ham 60 gradusga teng bo'lar ekan i va mana bu ham 60 graduslik kelib chiqar ekan bu 60 bo'lsa demak o'z holda bu 90, demak bu 30 gradus ekan demak bu yon tomon bilan bu yon tomon ham teng bo'ladi chunki mana yerda aytib qo'ygan b s s ga teng Masalan, mana yer a bo'lsa bu yer ham a bo'ladi teng tomonli ch burchak bo'lgani uchun buyog'i ham, bu yog'i ham demak a tomon bo'lsa mana tushunolaysiz-a tengligini bu 30, demak jami mana burchagimiz 120 yuz kelib chiqadi endi bu ikkita tomon teng bo'lsa 120 bo'lsa mana bu yer ham 30 gradus va mana bu yer ham 30 gradus bo'lishligi aniq bo'lib qoladi bu yer ham o'ttiz gradus endi 30 gradus d bilan d bilan f ham bir biriga teng d bilan f ya'ni bu teng tomonli chorchak hosil qilyapti teng yonli churchak degan teng tomonli deb devor teng yonli churchak ya'ni mana shunday demak DF bu asos DF asos mana manasi uchda burchagi demak o'sha chia burchagi 30 gradus ekan demak mana bu ikkita burchagimiz teng yonli bo'lishin hisobiga e, 30 180 150 gradusdan 180 gradusdan 30 gradusda ayrasiz shunda 150 gradus bo'ladi yani bu ikkita burchagimiz 150 bir ikkalasi 2 ga ikkalasini bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz 75 gradus demak bu burchak 75 bu burchak ham 75 ya'ni mana bu umumiy burchak 75 chiqdi keldi kel mana byr 30 turib tursin mana bu 30 o'ttizk mana shu umumiy bizda 75 gradus ekan mana bu yer o'ttiz gradus ekan demak bu yerda de o'z holida mana bu 45 gradusga besh kelib chiqadi demak to'g'ri javobimiz d variant navbatdagi 5-chi misol demak shartni ozroq kattalashtiramiz ABC teng tomonli uchburchak demak ABC teng tomonli ekan demak teng tomonli bo'lsa kelinglar birdan yozib ketsak ham bo'ladi mana b 60 gradusga teng ekan Demek üçü de ham olmuş gradis. Hop üçü yurçak. Bası adı getirin. Demek bası. Bası. Bana tamam yani adı tamam getirin. iken. Adı get. Hı -hı. Demek ki alası şey kesin yaptı. S, -e ve E bateyin. S, E bulan. S, E bulan. E bula. Demek üçü da. mediana bo'lyapti teng tomonli churchak uchun bu ham mediana ham bisiktrisa ham balandlik demak bundan xulosa kelib chiqadi bu ham o'ttiz gradus bu ham o'ttiz gradus mana ikkalasi ham o'ttiz gradusdan ekan d sni toping deyapti mana buye endi bu o'ttiz gradus bo'lsa o'z holidan bu to'qson gradusla <laughs> chiqadi demak bu ham to'qson gradus bu ham to'qson gradus xo'sh demak bizda a bilan demak b bilan a teng deyapti mana ada mana basa demak basa bilan ada teng bo'lsa qaranglar mana basa bilan bas a tomon ko'ryapsizlarmi mana basa s tomon bilan a tomon teng bo'lsa as tomon bilan ham a tomon teng bo'ladimi muntazam bo'lgandan keyin nimaga desangiz chunki b bilan a tengda bas tomon bilan asi teng chunki muntazam uchburchak bu a ba s demak o'sha holatdan bizda a si bilan adni ham bir biriga teng deb olsak bo'lar ekan ya'ni mana bu churchagimiz keling tushunarliroq bo'lish uchun mana shu churchakn chizib beraman so, mana shu churchagimiz mana mana shu chu'rchak mana shu chu'rchakni men hozir alohida o olaman demak ma mana shu churchakdi mana shunday qilib misol uchun aylantiraman hammasini shunday ushlab aylantiraman mana aylantirganimda natijada teng yonli uchburchak hosil bo'ladi hozir turklar chizmasi ozgina xattiroq lekin teng yonli uchburchak hosil bo'ladi Ma, mana shunday mana yana ozgina aylantirsak to'qson gradus bo'ldi teng yonli bo'lishi kerak demak bun kichraytiramiz ya'ni kitobdagi chizma ham ozgina xatoroq lekin asl chizimi mana mana shunaqa bo'ladi bo'ladii bundan nima demoqchiman mana bu yer sd mana bu bola, Uşana, a demak a s bilan s teng bo'lsa mana a s bilan s teng bo'lsa u teng yonli bo'ladi bu ham ya'ni qandaydir alfa bo'ladi bu ham alfa bo'ladi to'g'rimi o'shani sizlarga aytmoqchi edim xo'sh boyagilar keltirib qo'yamiz bu o'ttiz gradus edi mana bu oltmish gradus edi Demek bu alfa bo'lsama mana bu burchagimiz esa 60 gradus plyus alfa bo'ladi chunki mana ikkita tomon tengda demak ikkita yon tomon teng bo'lgandan keyin mana bu alfa boladi 60 gradus plus alfa bo'ldi kelinglar mana hu shaklni to'g'ri qilib chizib beraman demak bu shaklimiz mana bunday shakl ekanshundayroq va mana shundayroq va mamana shundayroq mana teng yonlida tasavvur qiling demak bu yon tomon oltmish gradus plus alfa bo'ldi ya'ni bu yon burchak ham oltmish gradus plus alfa bo'ldi sababi mana ikkalasini yig'indisi mana bunga tengda so'ra uchadagi burchagimiz esa o'ttiz gradus bo'ldi Demek man o'lchov biriklarni yozib chiqsam ya'ni harflar yozib chiqqann harflar yozib chiqadigan bosauchadagi burchak a bo'ladi asos s d mana mana shu cburchak demak ichki burchakl yig'indisi o'ttiz gradus qo'shilgan oltmish gradus qo'shilgan alfa qo'shilgan oltmish gradus qo'shilgan alfa teng bir yuz sakson gradus berishi kerak alfaga alfani qo'shsak ikkita alfa teng o'ttizga oltmish to'qson to'qsonga oltmish bir yuz ellik demak bir yuz saksondan bir yuz ellikka ayrirsangiz o'ttiz gradus demak bunda alfa teng ekan o'n besh gradusli ya'ni bizda mana bu so'rlayotgan savol alfa edi demak javob o'n besh gradusga teng ekan ya'ni b variant mana shartini kichraytirib qo'ysak ham bo'ladi mana ya'ni so'ralayotgan savolimiz b variantda bor ekan